Assalomu alaykum. Bizning eng qadrli bo'lgan aziz muxlislarimiz, efirda Oydin hayot live dasturi eslatib o'tamiz. Bugun 7-fevral, dushanba, ya'ni haftaning avvali. Assalomu alaykum. Yana bir dushanbani hayotning eng katta ne'matlari deb qabul qilgan azizlar. Oydin hayot live dasturi ijodkorlari ishonamiz, bizning muxlislarimiz o'z hayotimning musavviri ham, rassom ham o'zimman degan qat'iy insonlardir. Aziz teletomoshabinlar, sizlarga manzur kelishi uchun dasturimiz davomida turli xil sahifalarni tayyorlab doimiy ravishda e'tiboringizga havola etib boryapmiz. Mana shu sahifalar sizlarga qiziqish uyg'otgan bo'lsa, ijtimoiy sahifalarimiz ham sizning xizmatingizda ekanligini unutmang. Buning uchun esa hozirgi o'zida Oydin hayot live Instagram sahifasiga a'zo bo'ling. Bundan tashqari ekranlaringizda namoyon bo'layotgan barcha ijtimoiy sahifalarimiz sizning xizmatingizda ekanligini unutmang. Facebook, YouTube, Oydin hayot live Telegram kanali ham aynan sizlar uchun. Demak, barchamizga yangi kun, yangi hafta avvali qutlug' bo'lsin, muborak bo'lsin deya bugungi dasturimizni boshladik. Hayot 40'tan keyin boshlanadi degan gap bor azizlar. Bugungi dasturimizda aynan shu yoshdagi ayollar salomatligi va go'zalligini ta'minlovchi omillarga e'tiboringizni qaratishga mo'ljallaganmiz. İlk mehmonimizni esa juda yaxshi taniysiz. Shaxsan o'zimni opam desam ham adashmayman. Ustozim, hamkasbim menga doimo yonimda turib, o'zlarini foydali maslahatlarini berib kelgan oliy toifali suxandon Namuna Zohirova. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Shukrajon. Namuna opa bilan hayotning ular qiziqadigan har qanday mavzusida maroqli suhbat qilsa bo'ladi va bugun dasturimizni ko'rsatuvimizni kichkinagina mo'jazgina sport maydonchasida bo'ladigan suhbat ham ko'p ayollar uchun ham ibrat ham foydali bo'lishiga ishonamiz. Xush kelibsiz studiyamizga. Rahmat, sog' bo'linglar. Bugun Oydin hayot live oshxonasi bekasi dietolog Mavjuda Zohidova. Mavjuda bilan qaysi mavzuda suhbatlashmaylik? Albatta ulardan doimo kerakli bo'lgan, qolaversa foydali bo'lgan maslahatlarni olamiz. To'g'rimi Mavjuda? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Professional massaj ustasi Dilobar To'xtarova ham dasturimizda ishtirok etyaptilar. Dilobarxondan shu yerning o'zida ayollarning yuz va bo'yin parvarishi bo'yicha amaliy tavsiyalarni olamiz. Dilobarxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kiyinish uslubimiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar, o'zimizga, yoshimizga mos kiyinishning uddasidan chiqishimiz lozim. Dasturimizda Ozoda butik liboslar do'koni rahbari va maslahatchisi Ozoda Qodirova ayollarimizga libos tanlash borasida tavsiyalar berishga shay turibdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azizlar, ko'rib turganingizdek, bugun turli rakurslardan hayotimizga va unda bizga foydali omillarga nazar solamiz. Buning uchun bir soat davomida bizga hamrohlik qilsangiz bo'lgani. Hozir esa O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti, e'lonlar juda ham tez o'tib ketadi. Ana undan keyin bevosita foydali tavsiyalarni olishingiz mumkin bo'ladi. Navbat e'lonlarga. Bizdan uzoqlashmang. Demak aziz teletomoshabinlar, tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi va biz sahifamizning ilk suhbatdoshini yana bir bor sizlarga tanishtirib o'tsak. Shaxsan o'zimni ustozim, oliy toifali suxandon Namuna Zohirova. Assalomu alaykum Namuna opa, xush ko'rdik. Va alaykum assalom, xushvaqt bo'linglar. Alo, kayfiyatingiz o'zingizga juda ham yarashadi Namuna opa. Biz bilamiz, taniqli insonlarning hayot tarzi, ular haqidagi umuman informatsiya, axborot ko'pchilikka qiziq bo'ladi. Xo'sh, biz bilgan Namuna Zohirovaning sog'lom turmush tarzlari nimalardan iborat? Ular nimalardan namoyon bo'ladi? Endi albatta, Barmoxon, sog'lom turmush tarzi deganimizda bu to'g'ri ovqatlanish, vaqtida uxlash, stresslardan xoli bo'lish, tez harakatda bo'lish bu sog'lom turmush tarzi. Mani birinchi qiladigan ishim uyqudan turishim bilan men muzlatilgan suv ichaman. Muzlatilgan suv? Bu qanaqa bo'ladi endi? Men shunaqa ta'jublanishlaringizni kutgan edim. Albatta, u muzlatilgan muzli suvni ichmayman, lekin bu suvni o'zim muzlatib, keyin uni yaxtdan tushiraman. Ya'ni masalan, shunaqa suvlarimiz bor, talaya deyishadi. Har xil shaffof suvlarimiz bor. Mana shu suvlarni har kuni ertalab 200 gramdan 800 gramgacha iste'mol qilinsa, bu odam organizmiga kerakli narsa, o'zingizlar bilasizlar. Mana hammamiz bahor, kuz, qishda farqi yo'q, kapinkalar olishni boshlaymiz. Bu
bizga kabinetsa, tabiiy holda kabinetsa. Demak, o'sha osma ukollardan voz kechib, oddiygina siz aytgan usulni qo'llasa bo'lar ekan-da. Endi buni oldindan, endi kasal bo'lib bo'lgandan keyin emas, kasal bo'lishdan oldin profilaktika uchun. Namunaga masalan, siz mana shu talay suvini qachondan beri, qancha vaqtdan beri iste'mol qilasiz? Menga 4-5 yil bo'ldi. Bu suvni men qanday tayyorlayman? Bu menimcha tomoshabinlarimizga ham qiziq bo'ladi degan umidda. Bizga ham qiziq. Masalan, konteynerga oddiy vodoprovod suvini olib qo'yamiz va uni yaxonaga muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Suv muzlagandan keyin uni chiqaramiz. Muzlatkichdan pastga qo'yganingizdan keyin endi xona haroratida bo'lish kerak. Suvning eng yaxshi toza qismi sekin suv ustiga chiqishi boshlaydi. O'rtada o'zingizlar ko'rasizlar, oq narsa paydo bo'ladi. U o'sha xlorlar, tuz, keraksiz bakteriyalar o'rtaga yig'iladi. O'sha narsani, ya'ni suvni 3dan 2 qismi iste'mol qilsa bo'ladi, o'rtadagi narsani olib tashlaysiz. Shundan keyin shu suvni iliq holatga keltirib, har kuni 200, 400, 800 grammgacha suv iste'mol qilsa bu odam organizmi uchun juda ham foydali. Namuna opa, endi sir bo'lmasa, mana o'zingiz aytdingiz, vaqtida uxlab, vaqtida turish kerak. Sir bo'lmasa, siz nechida uxlashga yotasiz va nechida erta tongdan uyg'onasiz? Endi Shuhratjon, bilasizmi, uxlashda o'zim ozgina buzib qo'yaman. Bilaman, buni sababini bilaman. Chunki menga gapirgansiz, kechalari kitob o'qishga qiziqaman deganingiz uchun sal uyqingiz normasi buzilgan bo'lishi aniq. Shu o'nda to'g'risini aytaman, o'nda uxlamayman hech qachon. 12dan keyin uxlashga harakat qilaman. Lekin tongda har kuni barvaqt uyg'onasiz, shundaymi? Yo'q, albatta, albatta vaqtli turib o'sha birinchi bo'lib aytdim, o'sha suvdan boshlayman. Keyin nonushta tayyorlaysiz. Bu o'z-o'zidan oila uchun hammamiz nonushta tayyorlaymiz. Shu nonushta tayyorlash paytida birato'la mashq bajarib turaman. Ya'ni masalan, tuxum qovurmoqchiman. Shu gaz plitasini oldiga borishdan oldin oyog'imni uchida yurib boraman. Oyog'imni uchida yurib boraman. Bu nima uchun? O'sha qon yaxshi aylanib, oyog'imizda ham barmoqlarimiz yaxshi ishlashi uchun. И shu bilan birgalikda ba'zan boshimga kitob qo'yib ham yuraman. Bu nima uchun? Bu umurtqa uchun. Yoshimiz katta bo'lib borgan sari biz xohlasak, xolamasak yengillikni xolaymizda, sekin ayollar ham, erkaklar ham nima bo'ladi? Bu qurib bo'lishni boshlaydi, tashlashni boshlaydi. Shuning uchun biz o'zimizni normada ushlab turish uchun boshingizga kitob qo'yib o'shani modellarimiz ham o'zimda yurishdan oldin shu mashqlarni bajarishadi. O'ta shunday, men ham shu mashqlarni bajaraman. O'z uchun mashq bajaraman. Vaqtimdan unumli foydalanaman. Nonushta jarayoni paytida juda ko'p mashqlarni qilaman. Namunaqa, mana men o'zim shaxsan bemalol. Shaxsan o'zim ham bunga guvoh bo'lganman. Barmoq bilasizmi, o'sha ko'pchilik erta tongdan yurishni yaxshi ko'radi. O'sha piyoda yurish ko'pchilik erta tongdagi foydali deyishadi. Lekin ko'pchilik insonlar mana shuni aksincha bajarishadi. O'sha kechqurun uy yumushlardan bo'shagandan keyin, uydagi erkaklarga ovqatlarni bergandan keyin namunaqa ko'proq o'zi kechasi piyoda yurishni odat qilganlar, o'zi taxminan necha kilometr piyoda yurasiz? Mana Stroypes bilan biz ko'p uchrashamiz, bilasiz, masalan, syomkalarga boramiz yoki bo'lmasam to'y, hasham, tug'ilgan kun qayerga borishimizdan qat'iy nazar, shu o'tirishdan keyin biz yayov ketamiz. Tasanno. Masalan, 20 ming qadam ham yurish mumkin, 30 ming. Masalan, mana shu televizorning yonidan bir marta Surayyoxon bilan Severniy vokzalgacha yayov borganmiz. Va ishonchim komil, namuna opa, ana shu piyoda yurgan paytingizda albatta nafas mashqlarini ham yoddan chiqarmaysiz. Albatta, bu nafas mashqi avvalo ham tomoshabinlarimizga, ham boshlovchilarimizga bu juda ham kerakli narsa. Men o'zimni o'quvchilarimga nafas mashqlarini ko'p martalab bajartiraman va bu narsani har doim bajaraman. Endi nafas mashqi bilasizmi? Biz uchun nimaga kerak? Agar biz to'g'ri nafas olsak, shundagina qon tomirlaridagi qon tanachalari tezlashadi. Kislorod miyaga, yurakka, hamma yoqqa bir xilda yetib boradi. Endi biz asosan ko'krakdan nafas olib o'rganib qolganmiz. Lekin biz mumkin qadar harakat qilishimiz kerak qorindan, diafragmadan nafas olishga. Hozir bitta mashqni bajaramiz, xohlasangiz sizlar ham qilishingiz mumkin. Albatta xohlaymiz. Masalan, nafas olayotganimizda bilamiz, diafragma orqali qurnimizni qo'yib olamiz. Chuqur nafas olamiz. 3 sekund davomida olamiz.
çıkarışta 7 sekund geçe yetkazış gerek. Bu narsani keyin ko'paytirib boramiz. Hozir mashqdan keyin tushuntirib beraman bu nima uchun kerakligini. Boshladik. 3 gecha sanaymiz. Ko'payib ketdi. Aha. Endi qarang. Men internetda manbalarda ko'rishim ko'rganman, o'qiganman, ko'p narsalarga qiziqaman, o'zingiz tez kitob o'qing. Mana Yaponiyada bir ayol bitta o'pkada bo'lib qolgan. O'pkasi kasallanganligi sababli u ham mashqlar bajargan. Bu mashq hozirgi biz bajargan mashqimizni yotgan holatda, o'tirgan holatda, yurgan holatda ham bajarish mumkin. Agar yurgan holatda bajarsangiz, bu yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Birinchi shu ayol 3 sekund nafas olib 7, keyinchalik 10, 15, keyin daqiqalarga 1 minut, 2 minut, 5 minutga yetkazgan. Nasr akvalanglar suv tagida 5 minutgacha nafas olmay turadi. Mana shu mashqlardan keyin bu albatta birdaniga kelib qolmagan. 4 yil, 5 yil o'tib, shu ayolni tekshirishganda sog'lom ikkita o'pkasi bor odamdan u sog'lomroq bo'lib chiqqan. Uning o'pkasi bitta bo'lib turib. Tushunyapsizmi? Bu mashq bizga juda kerak. Mana bilasizlar, yaqinda mana 20-19 yillarda COVID boshlandi. Bu narsa deyarli har bir xonadonga kirib chiqdi. Shuning uchun bu mashqlar o'pkamiz uchun juda ham kerakli bo'lgan mashqlar. Yana Namuna opa, gapingizni bo'ldim. Mana yaqinda yana o'zingiz ham COVID kasalligi bilan kasallandingiz va mana shu uni borib ko'rib keldim. Nima to'g'ri edi. Sirni ochib qo'yibsiz. O'zi men bordim ko'rishga, chunki oilaviy yotdik chunki oilaviy. Endi mana shunda ham o'sha nafas mashqlari yordam bergan bo'lsa kerak, chunki siz oilaviy bo'ldingiz. U yerda endi boshi sifatida siz bo'lganingizdan keyin albatta Shavkat akamga, Dilshodga, farzandingizga nafas mashqlarini bevosita o'rgatdingiz. Bu ham ularga yaxshi foyda bergan bo'lsa kerak. Albatta. Endi o'sha o'tgani mashqini aytayapman-ku, sog'lom odam ham doim bajarib tursa, turli kasallardan xoli bo'ladi. Yana bitta mashqimiz bu chuqur nafas olamiz diafragma orqali va o'ng tomonga qarab 5 martagacha shu mashqni bajaramiz. 5 marta chiqaramiz. Xuddi shunday chap tomonga, yuqoriga chuqur nafas olamiz. Bunaqasi ham mumkin. To'g'ri chiqarsangiz ham bo'ladi va qisqa-qisqa endi bu nafas mashqi boshlovchi uchun nima uchun kerak? Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Uzundan uzun matnlarni, tekstlarni o'qiganimizda biz xotirjam, bemalol o'sha matnni oxirigacha o'qiy olamiz. Chunki agar noto'g'ri ko'kraydan nafas olsak, mikrofon oldida ovozimiz xirillab, monoton o'qishga o'tib qolamiz o'zimiz bilmagan holda. Shuning uchun bu mashqlar bizga kerak. Endi vibratsiya uchun mashqlar bor, ya'ni titratish. Ya'ni mana hozir sizlar ko'rsatuv olib boryapsizlar. Hozir butun O'zbekiston, mana hozir dunyo bo'yicha ham bizni ko'rib turgan insonlar bor ham. Xolasak, xolamasak hammamizda nima bo'ladi? Hayajon bo'ladi. Bu hayajon albatta bizga kerak bo'ladi. Endi shu hayajonga qo'shimcha vibratsiya bo'lsa, ya'ni titrash bo'lsa, ovozimizda bu yana ham ovozimiz chiroyli ochadi. Bu mashqlar o'sha ovozimizni chiroyli qilish uchun mashqlar. Uni o'quvchilarim juda ham yaxshi ko'rishadi. Xohlasangiz, sizlarga ko'rsatib berishim mumkin. Albatta, xohlaysiz. Bitta yana suv ichib olaman. Juda yaxshi. Men suv juda ham ko'pchaman. Ertalab vaqtli turib, suv ichishga uyda ulgurmaganim uchun qolganini ichib qo'yaman. Juda ham yaxshi. Demak, har qanday imkoniyatdan unumli foydalanasiz. To'g'ri. Juda ham yaxshi. Endi qarang. Nafas olganimizda chuqur nafas olamiz. Chuqur nafas olib turib, mushukka o'xshab qis-qis-qis deb 3 marta aytib, shu so'z aytish paytida shu havoni chiqarib tashlashimiz kerak bo'ladi. Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Qis-qis deb 3 marta aytamiz. Qis-qis-qis qilib o'sha havoni chiqarib tashlashimiz kerak bo'ladi. Xuddi mushuk chaqirgandek ekan. Chuqur nafas olamiz. Chiqarib yubordik. Endi bu juda oson mashq. Endi xuddi shu narsaga kuchukka o'xshab hansil deymiz. Oldin mushukka o'xshab qis qis qis, keyin qilib shuni chiqarib tashlaymiz. Xuddi nasos kabi ichimizdagi havoni chiqarib tashlashimiz kerak. Endi albatta hamma mashqni ko'rsatsam hozir vaqt yetmaydi. Bu qo'shib yana bunga qo'shimcha joyi. Endi 3-chi marta bu nafasni olganimizdan keyin oldin o'sha qis qis qis, keyin 3-chisi
ovoz çıkarıp ha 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 deb ovozingizni chiqarasiz. Ovozingiz barqli bo'ladi, intonatsiyasi chiroyli bo'ladi, gapirishingiz chiroyli bo'ladi. Kayfiyatimiz a'lo darajada bo'ladi. Namuna opa, bilasizmi, sizni ko'rsatuvga taklif qilganda sal injiqlik qilgan edingiz, kelishni o'ylab turib, nima haqida so'z ketadi deb. Mana ko'p narsani bilasiz. Sizlar ko'p narsani o'rgansa bo'ladi. Albatta ko'rsatuvimiz vaqti chegaralangan, shuning uchun oxirigacha yetmadim. Bugungi kelganingiz uchun sizga alohida rahmat deymiz va o'z o'rnida bugungi kun tilaklaringizni eshitmoqchimiz. Chunki bilamiz, hozir sizni Qo'qon shahrida ayajoningiz ko'rib turibdilar. Albatta umrlar uzoq bo'lsin. Demak, mana shu tilaklarni ayajoningizga atalgan, bizni teletomoshabinlarimizga atalgan yaxshi niyatlaringizni aytishingiz mumkin. Rahmat. Birinchi kamera siz uchun. Fursatdan foydalanib, onajonimni butun bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimizni teletomoshabinlarimizga sog'lom turmush tarzini tavsiya qilaman. Zero agar biz sog'lom turmush tarziga rioya qilsak, doimo salomat bo'lamiz. Xonadoningizda tinchlik, xotirjamlik, eng asosiysi sog'lik hukmron bo'lsin. Aytganingiz kelsa, namuna opa bugungi ishtirok uchun, ibrat uchun va ismingizga mos jismingiz bilan, ibratingiz bilan namuna bo'la olganingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Bugun bizni tomosha qilayotgan ko'pchilik qiz ayollarimiz kelajakda salomatligim, go'zalligim o'z qo'limda degan fikrimizga yanada mustahkam ishonishdi degan umiddamiz. Studiyamizda xush ko'rdik, o'ylaymizki, bugungi biz bilan boshlangan kayfiyat sizga kun davomida yanada ham hamroq bo'lishiga umid qilamiz. Xush ko'rdik studiyamizda. Rahmat. Salomat bo'ling. Demak aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat reklama huquqi asosidagi sahifaga. Marhamat. Azizlar, tomosha qilayotganingiz Oyda hayot live dasturi. Biz mo'jazgina oshxonadamiz va u yerda dietolog mutaxassisimiz Mavjudaxon Zohidova. Mavjudaxon, xo'sh, bugun bizga qanday yegulikni tavsiya qilmoqchisizki, 40 dan yoshgan ayollarim, 40 dan oshgan ayollarimiz uchun foydali bo'lsin, bizni ayniqsa go'zalligimizga ishlab bersin degan bir talabimiz bor. Bu yegulik nafaqat ayollarga, balki erkaklarga ham birli taalluqli bo'lsin. Shuroti yaxshi yopsiz borsiz, erkaklarimizni eslatib turasiz. Mojidaxon, marhamat. Bugungi super mahsulotimiz desak ham bo'ladi. Bu aynan suyak sho'rvasi. Suyak sho'rvasi inson organizmiga juda ham foydalidir, chunki aynan buni tarkibida go'shtdan tashqari suyakning ichida o'ziga alohida bo'lgan aminokislotalar mavjud. Ular aynan qarilikni kechiktiradi. Ya'ni organizmimizni o'sha bo'ladigan jarayonlardan sekin-sekin oldini olishga harakat qiladi. Buni tarkibida suyak, ya'ni to'piqlar bilamizki, oyoq sho'rvalari, bular aynan tarkibidagi jelatin qaynab chiqqandan keyin o'zi kollagen bilan jelatin birgalashadi va shunaqa foydali ichimlik paydo bo'ladi. Bu faqatgina yuz terisida emas, balkim suyaklardagi kaliy, kalsiy, magniy, fosfori bor, A vitamini, B2, B12, E vitamini. E vitamini bilamiz, aynan yog'li vitamin bo'lib, ana o'sha birinchi o'rinda E vitamini bizni qariligimizni kechiktiradi. Va bunda sho'rvani ortiqcha vazni bor insonlar ham bemalol iste'mol qilishi mumkin, chunki bu juda ham foydali oziqa bo'ladi. Faqatgina vazndan xalos bo'lish uchun emas, balki sog'liqni tiklash uchun ham juda ham foydalidir. Yana Mavjudaxon, aytmoqchisizki, ortiqcha vazndan qo'rqadiganlar yoki parhezda yoki to'g'ri ovqatlanishga rioya qiladiganlar uchun ham bu qo'rqinchli emas. Yo'q. Buni iste'mol qilsa, aksincha iste'mol qilishingiz mumkin, bo'g'inlarda og'riqlar. Aynan 50 yoshdan keyin bunday sho'rvani iste'mol qilish tavsiya etiladi. Faqatgina yog'siz sho'rvani. Chunki buni tarkibidagi xolesterin u zararlidir. Yurak qon tomir kasalliklari bor insonlarga ayniqsa o'sha yog'ini olib tashlab iste'mol qilish tavsiya etiladi. Qarang, buni mazasi norinning sho'rvasiga o'xshaydi ekan, lekin unaqa emas. Yo'q, unaqa emas. Buni tarkibiga tuz qo'shilmaydi. Tuz qo'shmasdan tayyorlash kerak. Eng kamida 24 soat qaynatish kerak. Eng sifatlisi 24 soat. Mana shu qaynatish to'g'risida so'ramoqchi edim. Qaynatganda o'sha siri bor idishlarda qaynatganda o'sha sirli idishlarda qaynatish kerak, albatta. Kerakli bo'lgan foydali elementlarni yo'qotmaydi. Idishlarda emas, balki sirli idishlarda qaynatish kerak va ayniqsa suyak sho'rvalarini, o'sha to'piq, xolodets sho'rvalarini bir marotaba qaynatib
to'kib, chunki aynan uning tarkibidagi purin moddasi zararlidir. Aksa organizmiga va zaharli ifloslari chiqib ketadi. Ko'piklari o'zi ahamiyat bersangiz, birinchi ko'pigi juda ham qora iflos bo'ladi, shuning uchun to'kib yuborib, yaxshilab yuvib, yana boshqatdan past olovda 8 soat eng kamida va 12 soat 24 soat eng ko'pida qaynatish kerak. Eng foydaliligi 24 soatda. Endi bunday suyak sho'rvani faqatgina mol yoki qo'y oyoqlarida yoki suyaklarida emas, balkim bemalol paranda suyaklaridan ham qaynatishingiz mumkin. Baliqdan, baliqni suyaklaridan, baliqni juda ham kam iste'mol qilamiz. Bemalol qaynatib inson organizmiga foydali aminokislotalar, ya'ni glukozamin degan foydali o'sha aminokislotalar, ya'ni inson organizmiga muhimdir, chunki ular kollagen bilamizki, yoshimiz katta bo'lgan sari kollagen bizni organizmimiz ishlab chiqarmaydi. Ya'ni terlarimiz ajin tushadi, suyaklarimizda bo'g'inlarimizda og'riqlar paydo bo'ladi. Oddiy uy sharoitida shunday kam xarij tabobatda ham ishlatiladigan bemalol ham ya'ni to'yimli ya bu ham. Hamda to'yimli. Ovqatdan yarim soat oldin har kuni iste'mol qilishingiz mumkin. Me'yor haqida shu yerda. Bir stakan, ya'ni 200 ml'dan har kuni ovqatdan yarim soat oldin bemalol 3 mahal iste'mol qilishingiz mumkin. Ha, 3 mahal. Ayniqsa aytib o'tishim kerakki, bu kollagen o'zi nima? Biologik faol qo'shimchasida ham ishlab chiqarilyapti, lekin aynan bu tabiiy mahsulot bo'lgani uchun kollagenni dori vositasi yoki vitamin vositasi deb qabul qilmang. Bu oziqa. Inson organizmiga foydali oziqadir. Shuning uchun ratsioningizga albatta 30 yoshdan keyin bunday sho'rvalarni iste'mol qilish tavsiya etiladi. Yana ham foydali bo'lishini xohlasangiz, ichiga sabzavotlar qo'shishingiz mumkin bo'ladi. Ovqat bo'lib qoladi. Ziravorlar, ularni iste'mol qilmaysiz, faqat sho'rvasini iste'mol qilasiz. Lavrbarga ziravorlardan qo'shishingiz mumkin. Sarimsoq, piyoz qo'shsangiz bo'ladi. Sabzavotlar deganimda aynan shunaqa ziravorli sholg'omlar qo'shsangiz, ular hozir aynan pandemiya paytida juda ham foydalidir va immun tizimimizni oshirishga yordam beradi. Majdudaxon, buni davomliligi haqida ham ikki og'iz aytib o'ting. Doimiy ravishdami yoki bir oyda keyin tanaffus qilib doimiy ravishda? Bu oziqa. Tushunarli. Kun tartibida xuddi qanday asal choy ichasiz, ovqat yeysiz, ko'k choy ichasiz. Mana siz hozir aytyapsiz, o'sha ortiqcha vaznda ham, ortiqcha vazndan qutulishda ham yordam beradi deyapsiz. Umuman hech narsa taomni iste'mol qilmasdan kun davomida faqat buni iste'mol qilib tez ozsam bo'lmaydi. Shunday ekan, qarayanda har bitta mahsulotning o'zini tarkibida vitaminlari mavjud. Bilamizki, sabzavotlarsiz hayotimiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Bilingki, qarilikni kechiktirishni xohlasangiz, erta tongda yaxshi nonushta qiling. Juda ham yaxshi. O'zingiz xohlagan taomingizni iste'mol qiling. Kechqurun esa, ya'ni dasturxoningizni ko'rki bu sabzavotlar bo'lsin. Sabzavotlarga to'la bo'lgan salatlar bo'lsin. Ana shular esa inson organizmi qariligini kechiktiradi. Juda ham yaxshi. O'ylaymizki, Majdudaxon bergan tavsiyalar ko'pchilik ayollarimiz uchun bugun shuni tatib ko'raman, bajarib ko'raman degan fikrni uyg'ota oldi. Majdudaxon, rahmat. Salomat bo'ling. Alo kayfiyat va foydali yegulik uchun minnatdormiz. Rahmat. Bugungi kun tilaklaringiz, marhamat, eshitamiz. Har bir yashayotgan kunimiz Allohning bir ne'matidir. Lekin qanday yashash bu bizga bog'liq. Shuning uchun sog'lig'ingizga hech ham bee'tibor bo'lmang. Hamisha go'zallik, latofatlik va yoshlik sizni tark etmasin. Aytganingiz kelsin. Rahmat, salomat bo'ling. Keyingi dasturlarimizni ko'rishguncha. Salom. Rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, hozir bizda e'lonlar vaqti va e'lonlardan keyin esa yana qiziqarli suhbatlar sizni kutmoqda. Bizdan yiroqlashmang. Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz professional massaj ustasi Dilobar To'xtarovani mana ish ustida ko'rib turibmiz. Qormang endi Dilobarxon, bu qanday muolaja ekan o'zi? Bu skulpturniy massaj. Aha. Bu massaj yuzdagi ajinlarni tortadi. Aha. Yuzdagi shishlarni kamaytiradi. Aha. Va stresslarni yechadi. Aha. Yuzimiz yanada chiroyli va yosh ko'rinishga ega bo'ladi. Yuzdagi charchoqlarni ham oladimi? Albatta, yuzdagi charchoqlarni oladi. Yaxshi. Dilobarxon, o'zingiz tajribangizda massajning necha xil turidan foydalanasiz? Qaysi turlaridan? Massajning turlari juda ham ko'p.
o'z tajribamdan sport massaji, davolovchi massaj, tetiklashtiruvchi, tinchlantiruvchi massaj turlaridan foydalanaman. Ozdiruvchi massajlar ham bormi Dilzoda? Ha, albatta bor. Juda ham yaxshi. Sizga necha yoshdagi ayollar ko'proq murojaat qilishadi o'zi? Asosan 20 yoshdan 63 yoshgacha bo'lgan ayollar murojaat qilishadi. Juda ham yaxshi, Dilbarxon. Mana shu massajlarni bajarayotganda qanday yog'lardan foydalanasiz? Massajlarni asosan massaj turiga qarab har xil yog'lar tanlanadi. Birinchi o'rinda yog'lar allergiya bervormasligi lozim. Va badanga ozuqa beradigan yog'lardan foydalanaman asosan. Maxsus yog'larda massaj uchun. Badanni massaji uchun boshqa yog', yuziki, menimcha boshqa yog' bo'lsa kerak. Yuzda faqat kremlarda maxsus yuz va bo'yin qismi uchun maxsus kremlar bor. O'sha kremlardan foydalanaman asosan. Badan uchun maxsus kremlardan foydalanaman. Mana endi bevosita yuzni massaj qilayotgan paytingizda ko'z qismiga ham borib qolasiz. U yerda ko'zni qismiga ishlatiladigan kremlar foydalaniladimi yoki o'sha bitta krem yordamida butun yuz a'zosini, o'sha ko'z atroflarini ham massaj qilasizmi? Qanaqa bo'ladi? Yo'q, mana shu butun yuz va bo'yin uchun mo'ljallangan maxsus krem. Mana shu kremdan foydalanaman. Juda ham yaxshi. Dilbarxon, bugungi kunda har qanday yoshdagi ayollarimiz mana shunday muolajalarni olib, yosh ko'rinishga, yuzlari bir charchoq emas, aksincha hayotdan bir chiroyli ko'rinishga ega bo'lishni xohlaydiganlar ko'p. Lekin shunday savol ham paydo bo'ladi. Mana shu massajlar yoki umuman massajlar mumkin bo'lmagan holatlar ham mavjudmi? Albatta, massaj asosan allergik kasalliklari terisida bor ayollarga hamda onkologik kasalli bor ayollarga, insonlarga mumkin emas. Tushunarli. Demak, massaj ustasini oldiga kelishdan oldin ham shifokorni ko'rigidan o'tib, kerakli tavsiyalarni olgandan keyin va ana shu xulosalar bilan ham massajchi bilan o'rtoqlashish kerak. Bilib-bilmasdan bunday muolajalarni qilaverish xavfi bor demoqchisiz. Ha, albatta. Tushunarli. Dilbarxon, necha yoshdan boshlab biz ayollar xususan yuzimizda mana shu massaj muolajalarini muntazam ravishda olib borishimiz kerak? Necha yoshdan boshlashimiz kerak? Asosan 30 yoshdan oshgandan keyin massaj muolajalarini olishni tavsiya qilaman. Chunki 30 yoshdan keyin har xil arjinlar tushishni boshlaydi. Bu massaj asosan yuzni yoshartiradi. Ajinlar tushishini oldini oladi. Hamda tinchlantiradi, asablarni, qon aylanish sistemasini normallashtiradi. Ajinlarni butkul yo'q qila oladimi? Yo'q, ajinlarni butkul yo'q qila olmaydi, faqat uni ko'tarishga yordam beradi, osilib qolmaslikka. Shuning uchun ajin tushishidan avval massajni boshlash kerak. Mana endi bu muolaja hozirgi kunda juda ham talab etiladigan muolajalardan hisoblanyapti. Bilamizki, ko'pchilik ayollarimiz, nafaqat ayollar, balki erkaklar ham ko'proq o'sha shu kabi muolajalarga borishyapti. Siz o'zi necha yildan beri mana shu massaj bilan shug'ullanib kelasiz? Men 5 yildan beri massaj sohasida o'z ish faoliyatimni olib boraman. Juda ham yaxshi va oxirgi paytlarda siz ham ayollarimizning o'z salomatligiga, o'z go'zalliklariga e'tiborli bo'lib borayotganlarini aytishingiz mumkin, shundaymi? Ha, albatta. Ko'pchilik, demak, bu xizmatlarga murojaat qilishyapti. Bu esa Shuhrat, bizni hayot tarzimiz yaxshilanib borayotganda, turmush darajamiz o'sib borayotganda va xususan Oyda hayot live dasturiga o'xshagan ko'rsatuvlar mana shunday foydali axborotlar bilan keng targ'ib etayotgandan dalolat deb tushunaman. Yana bitta qo'shimcha savolim bor edi. Massaj kasalliklarni davolashda yordam beradimi, yo'qmi? Albatta, massaj kasalliklarni davolashda yordam beradi. Birinchi navbatda qon aylanish sistemasi normallashadi. Qon aylanish sistemamiz normallashgandan keyin bu hozir nima? Sochchi massaj qilyapsizmi yoki boshchimi? Yo, bu soch ham boshga kislorod yetkazib boradi va turli xil migren kasalliklari bor bo'ladi-yu. Davleniya u kasalliklarni oldini oladi, og'rimaslikka. Aha, tushunarli. Rahmat tavsiyalar uchun, mana shunaqangi foydali bo'lgan suhbat uchun sizga rahmat deymiz. Sizga rivoj. O'ylaymizki, hamkorligimiz davom etadi. Va Dilbarxon, bizni tomosha qilib turganlarga aytadigan gaplaringiz bormi? Ayol, birinchi kamera sizga ishlayapti. Marhamat. Ayollar, o'z sog'lig'ingizga befarq bo'lmanglar. Birinchi navbatda sog'liq
muhim rol o'ynaydi. Har doim yosh va chiroyli ko'rinishda bo'ling, yalqov bo'lmang. Rahmat, omad bo'ling. Bu tavsiyalarga nafaqat ayollar, balki erkaklar ham quloq tutsin. Vadlo Barxon, yalqov degan so'zlarga alohida urg'u bermoqchiman. Demak, boshqalarni ko'rib sizga yaxshida, sizni eringiz ko'p pul topadi deganda avval o'zingizni yalqovligingizni bir tekshirib ko'rsangiz yaxshi ekan. Vadlo Barxon, rahmat, omad bo'ling. Rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi. Bizning doimiy muxlislarimiz bilishadi. Aynan Oydin hayot live dasturida biz Bobur hamda Alisher Navoiy ijodiga challenge e'lon qilgan edik. Ko'plab teletomoshabinlarimizdan, befarq bo'lmagan muxlislarimizdan bizga videolar kelishi davom etmoqda. Hozir mana shunday videoni birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Alisher Navoiyning juda radifli g'azali. Ni navo soz aylagay, bulbul gulistondan juda. Aylamasdu di takallum, shakarstondan juda. Ul quyosh hajrinda qur, qirmin falakni o'rtagay. Har sharori kim bulur? Bu utluq afg'ondan juda deyma hijronimda chek may sen fug'onu nola ko'r jismaylar mufg'on bulg'on nafas jondan juda bo'lsa yuz ming jonim oliy hajr lekin qilmag'in yorni mendan juda yoxud mina ondan juda Hajr olumdan talximish, mundan so'ngi gardun mina, ayla gil jondan juda, qilg'uncha jonondan juda, vaslaro parvona ur, tandi hamona bildikim, qilg'udik dur subhani, shamisha bistondan juda. Bir iyasız it bulur, irdi navai yarsız. Bulmasın ya Rabbi hergiz, ben de sultandın cüda. Barakallar, rahmat, ota-onangizga rahmat degim keldi va shu o'rinda bizga bee'tibor bo'lmagan tomoshabinlarimizga minnatdorlik bildiramiz va o'z o'rnida muhim bir xabarni yetkazmoqchimiz. Azizlar, sizdan bizga video lavhalar juda ham ko'p kelyapti, lekin uni sifati bizni efirga uzatish talablariga javob bera olmagan uchun afsuski biz ularni ekranga uzata olmayapmiz. Shunday ekan azizlar, challenge ishtirok etish maqsadida bo'lsangiz, albatta video tasvirlarining sifatiga qat'iy va jiddiy yondashishingizni iltimos qilib qolamiz. Ana shunda sizning qilgan mehnatlaringiz uvol bo'lmaydi va biz ularni bemalol ekranlarimizda namoyon eta olamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Demak, biz dasturimizni davom ettiramiz. Mehmonimiz Ozoda Butik liboslar do'koni rahbari va maslahatchisi Ozodaxon Qodirova. Assalomu alaykum Ozoda opa. Qarang, siz do'kon rahbari hamda maslahatchisi. Bu ikkita vazifani bajarish sizga qiyinlik tug'dirmaydimi yoki o'sha o'zingizning xodimlaringizga ishonmaysizmi? Sizga keladigan mijozlarni bemalol maslahat berishiga qanday tushunsak bo'ladi buni? Yo. Assalomu alaykum. O'zbegimning go'zal malikalari. Men har doim hamma joyda shu so'z bilan boshlayman, chunki o'zbegimning malikalari juda ham go'zal. Do'konimizda maslahatchilar juda ko'p, lekin har bitta kelgan xaridor birinchi men so'rashadi. Chunki endi men tajribam ko'proq bo'lsa kerak, bu sohani o'zim hali A harfidan to oxirgi Y harfigacha hamma mayda-chuyda narsalarni o'zim o'rganib, o'zim tashkil qilganim uchun ko'proq o'zimga murojaat qilishadi. Lekin mana ko'p ayollarimiz 50 yoshdan oshgandan keyin har doim o'zlarini yoshlarga urg'u berishga harakat qilishadi. Men 50 yoshdan oshganman, yoshim katta deb. Ayol kishi 100 yoshda bo'lsa ham, 80 yoshda, 90 yoshda bo'lsa ham u ayol. U har doim ayolligicha qolish kerak. U ayol birinchidan yoshi katta ayollar o'zlarini farzandlari uchun, navaralari uchun, avaralari uchun o'rnak bo'lish kerak.
Birinchi o'rinda ayniqsa 50 yoshdan oshgan ayollar oladigan liboslari, kiyadigan kiyimlarini, matolari albatta tabiiy iplardan to'qilgan bo'lishi kerak. Chunki yoshingiz o'tgan sari har xil kasallik kelib chiqaveradi. Mana hozir massaj to'g'risida gapirildi. Demak, onkologik kasalligi, keyin allergiyasi bor kasalligi massaj qilish mumkin emas, har xil yog'lar yoqmasligi mumkin deb. Demak, kiyim kiyganda ham albatta iloji boricha yoshi katta ayollar tabiiy iplardan to'qilgan matolar bo'lishi kerak. Ana o'shanda odamga allergiya ham bermaydi. U bitta allergiya faqat badan o'zida emas, ichida ham bo'ladi. Demak, u ichga ham ta'sir qiladi. Keyin iloji boricha 50 yoshdan oshgan ayol elegant kiyinishga harakat qilish kerak. Qancha spa kiyilsa, qancha qulay kiyim kiyilsa, ayolni didini ko'rsatadi. Qancha agar minimalizm degan narsa bor hozir. Kiyimda qancha ortiqcha narsa kam bo'lsa, bu kiyim sizni didingiz yuqoriligini ko'rsatadi. Qancha tosh qilasmi, hamma narsalarni aralashtirib tashlaversangiz, bu odam didini shuncha pastligini ko'rsatadi. Odam yuzi yonish kerak, kiyim emas. Shuning uchun shu kabi bejirim va oddiylik bo'lish kerak ekan. Ha, birinchi o'rinda qancha oddiy kiyim bo'lsa, shuncha sizni didingiz yuqoriligini ko'rsatadi. Mana endi men bugun endi ozgina liboslarni tanlab keldim. Bu yerda hozir ko'p ayollarimiz to'yligi borishga kelishadi, so'rashadi. Keyin shunaqa masalan qo'yishadiki, to'yga kiydi, keyin yana hamma yoqqa kiyib yuray. Ani veshilkamda osilib turmasin. Men unga qarab, voy, shuncha pulga oluvdim, men bu kiyimni kiya olmayman. Degan masalan qo'yish kerak emas hozir. Mana misol uchun mana men bir libosimizni bemalol ham to'yga kiysa ham bo'ladi. Agar xolasangiz belbog'ini olib tashab, butga boshqa kamar taqilsa, kundalik kiyishga ham bo'laveradi. Endi asosiy mana men bu kiyimimiz bu dress code desak ham bo'ladi. Chunki ko'p ayollar hozir davlat korxonalarida ishlashadi, banklarda ishlashadi. U yerlarda hamma yoqda hozir birinchi o'ringa dress kod qo'yilgan. Demak, yubkalari fransuz uzunligida bo'lishi kerak. Mana bu yildan boshlab 2021-2022 yilda jaketlarning uzunligi uzaygan. Ya'ni oldin kalta jaketlar juda ham urfda edi, endi hozir uzun jaketlar. Lekin mana shu matoni ichida 62% paxta. Mana bu yerda ham ozgina elastan qo'shilgan g'ijim bo'lmasligi uchun. Mana bu materialimiz toza shifon, bu yerda ham paxta materiali bor. Buni bu ichidagi bluskani quruq o'zini kiysak ham bo'ladi, chunki buni mana yenglari uzun, yubka bilan kofta qilib dress code alohida. Endi bu kostyum tagida biz yana bluskalarni o'zgartirsak, bu yerda qizil rang bo'ladimi, oq rang bo'ladimi, sariq rang bilan bizning ko'rinishimiz o'zgaradi. Bitta element bilan. Ya'ni bitta bluska bilan o'zgaradi. Endi mana mana bu ko'ylagimiz bizning bahoriy libosimiz, yozli libosimiz desak ham bo'ladi. To'la ayollar katta-katta gulli kiyimlarni kiyishga qo'rqishadi. Vaholanki, ayol kishi qancha to'la bo'lsa, shuncha katta-katta gulli kiyim kiyish kerak. Katta soat taqish kerak, katta zirehli taqish kerak, katta ko'zoynakli taqish kerak. Chunki u o'zini, u kattaligini o'sha bilan yuvilib ketadi hammasi. Mayda gulli kiyimlar kiysa, u battar o'zini kattaligini ko'rsatadi. Endi bir xil rangdagi liboslarimiz, mana bu libosimizni ham bemalol haligi kechqurungi tadbirlarga ham kiysak bo'ladi, bemalol ishga ham kiysak bo'ladi. Endi hozirgi kunda ayollarimiz juda sevib kiyadigan ko'ylak va jaket. Mana bu ko'ylakni quruq o'zini ham kiysak bo'ladi. Mana bemalol o'zini ham kiysak bo'ladi. Jaket bilan kiysak ham bo'ladi. Oq jaketni mana bu ko'ylakning ustidan qo'ysak ham bo'ladi. Mana hozir chunki mana yana bu o'ziga bir qanaqadir bitta viqor berdi. Har bitta ayol garderobida rangli jaketlar bo'lsa, u har xil kiyimlar bilan uyg'unlashtirishi mumkin. Asosan ko'pchilik ayollar garderobiga men maslahat berardim. Oq jaket, qora jaket, yana yorqin rangli qizilmi, malina rangdami bo'lsa, u kiyimga yana bir boshqa urg'u beradi, yana bir boshqa viqor beradi. Tushunarli. Ozoda opa, sizni mana shunday yosh, go'zal, hayotga
ishtiyoqi baland bo'lishingizda o'zingiz yaxshi ko'rgan kasb bilan shug'ullanishingiz qanchalik ahamiyatga ega? Juda ham katta ahamiyatga ega. Men o'zim sohamman, matematikman, programmistman. Lekin 80-yillardan boshlab o'zim kiyimlar tikib, shu 2 yillik kurslarda o'qiganman, keyin mashinada vishifkalar ham tikkanman-da, shu kasbni juda ham sevib qolganman. Juda ham sevib qolganim uchun men juda ham ko'p o'tirib, kiyimlarni tanlab, qaysi ayolga qanaqa keladi, chunki ba'zi bir ayollar vishifkada ko'rsatsangiz, yo'q, men bu narsani kiymayman deyishadi. Men lekin ko'rib turaman, shu ayolga shu narsa yarashadi. Yo'q, bu meni stilim emas, bu meni fasonim emas deb turishadi. Men aytaman, siz oldin kiying, buni bitta kiyimxonada keyin baho berasiz deyman. Har doim ayollarga maslahat berardim, qaysi do'konga borishdan qat'iy nazar, sizga maslahatchilar agar kiyim taklif qilsa, 20,000 albatta kiyib ko'ring. Chunki ana o'shanda siz baho berasiz. Hozirda yana bir ayollarni, ko'pchilik ayollarni qiynaydigan bir savolni bermoqchi edim. Demak, siz kasbingizni tubdan o'zgartirdingiz. Qo'rqmadingizmi? Bunda muvaffaqiyatga erisha olamanmi, yo'qmi, uyalib qolsam-chi, daromad kelmasa-chi deb qo'rqmadingizmi? Endi risk degan narsa bor. Agar shu ishni qilmasak, demak, tavakkaliga boshlab ko'rdim, lekin o'xshadi, chunki meni oldingi o'zimni hali liboslarni tikkan tajribam menga yordam berdi bu ishda. Keyin endi boshlaganimdan keyin hamma ayollarga yoqdi bu narsa. Shuning uchun demak aytdimki, yo'q, bemalol bajarsam bo'lar ekan deb. Lekin juda shogirdlarim ham ko'p. Ko'pchilik kelib maslahat qiladi. Nima bering, maslahat bering, qanaqa ishlay, qanaqa boshlay, nimadan boshlay, hali siz aytganingizdek, hamma qo'rqadi birinchidan-da, o'xshamay qolsa-chi deb. Avvalambor Allohga tavakkal qilish kerak. Hali o'zingizni yaxshi ko'rgan ishingizni qiladigan bo'lsangiz, albatta bu ishdan siz o'zingiz maroq olsangiz, kelgan har bitta xaridor maroq olsa, albatta daromad, undan ham daromad bo'lishi tayin. Hozirda yana bitta savol bor edi. Qarang, mana shu siz taqdim etgan mijozlarga sotgan deylik, mana shu liboslarni to'y hashamda yoki u bu joyda ko'rib qolsangiz, xursand bo'lsangiz kerak, uni ko'rib. Juda ham xursand bo'laman. Aynan mana shu liboslarni efir orqali ko'rsangizchi, unda qanaqa bo'ladi? Undan ham xursand bo'laman. Taklif bor-da, agar qarshi bo'lmasangiz, siz bilan doimiy hamkorlik qilib borsak, agar iloji bo'lsa, ayollarimizni siz mana shu maslahatlaringiz bilan, imkoni bo'lsa, kiyimlaringiz bilan bir ta'minlasangiz, bir efirda ko'rsangiz ham xursand bo'lishingiz albatta tayin. Rahmat, rahmat, albatta, mayli. Ishingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Rahmat, rahmat. Ozod opa, biz nafaqat sizni biz tavsiya qilgan ko'ylaklaringizda go'zal bo'lib xalqimizga xizmat qilish imkoniyati paydo bo'ladi, balki sizdan yana ko'plab kerakli ma'lumotlarni, kerakli o'sha maslahatlarni olish imkoniyati ham bizda paydo bo'ladi. Rahmat katta. Fikr bor edi. Mana ko'pchilik o'zbek ayollari nafaqaga chiqqandan keyin bo'ldi, men hamma narsadan qutuldim, to'yimni ham qildim, boshqa qildim, endi darro o'yda o'tirib, kampir bo'lib olishadi. Nabiram uchun hayotda eng qiziq payti endi boshlanadi. Bola chaqadan qutildingiz, navaralar bor. O'g'illar o'zidan tingan, qizlar o'zidan tingan. O'zingizga qarang, o'zingizni seving. Chiroyli bo'lib kiyinib yuring. Kiyimlarni oldini kiyishga siz loyiqsiz. Nabiralar ham eng chiroyli buvijonlarni yaxshi ko'radi, to'g'rimi? Ayniqsa nabiralar, voy, bugun siz juda ham go'zalsiz, bugun juda ham chiroylisiz deb albatta urg'u berishadi. Va ishonchim, men boshida aytdim-ku, ham rahbar, ham maslahatchi bo'lish qiyin emasmi deb. Buni tagida bir ulkan bir zamir bor-da. Ham rahbar, ham maslahatchi, chunki bu insonni o'sha taqdim etayotgan mijozlarga taqdim etayotgan liboslari har bir insonga, har bir mijozga albatta yaxshiga shak shubha yo'q. Albatta. Marhamat, ozod. Kelgan ayollarimiz ko'pincha kelganda nimalar, kayfiyatlari yaxshi bo'lmaydi. Men har doim aytaman, kayfiyatni ko'tarib, kulib, oynaga qarab kulib kiyib ko'ringlar kiyimlarni. Kayfiyatingiz bo'lmasa, qovog'ingizni solib tursangiz, eng chiroyli kiyim ham yarashmaydi deyman. Keyin kiyimda birinchi o'rinda qulaylik. Agar kiyim juda qimmat bo'lsa ham, juda ham chiroyli bo'lsa ham, lekin siz u kiyimda o'zingizni qulay his qilmasangiz, u kiyimni hech qachon kiymaysiz. Salomat bo'ling. Rahmat, Ozoda opa. Shu o'rinda ikkita narsani aytib ketmoqchiman. Birinchisi, ishonchim komilki, mana shu kiyimlarni har qaysisini istaganingizni tanlasangiz, agar Shuhrat Ozoda opaga juda ham chiroyli yarashib va o'sha ayol kishini barcha jozibasini ko'rsatib bera oladigan darajada kayfiyatingiz bor, tashqi ko'rinishingiz bor. Ikkinchisi,
Sizga rahmat demoqchiman, chunki bizni operatorlarimizni boshlig'i Akmal aka anchagina jiddiy, anchagina talabchan erkaklar, qaynota sifatida ham, ota sifatida ham, buvajon sifatida ham biz ayol qizlarni qattiq ushlashga harakat qiladilar, lekin Ozoda opani ayol har qanday yoshda go'zal bo'lish kerak, uning kayfiyati ko'tarinki bo'lish kerak, ayollar o'zingizni seving degan gaplaringizni boshlarini shunaqa qimillatib tasdiqladilar. Akmal aka sizga ham rahmat. Bundan xulosa qiladigan bo'lsak, Ozoda opa, qaysi xonadonning ayoli yosh bo'lsa, go'zal bo'lsa, hayotdan zavqlanib, baxtli yashasa, demak, ana shu oilaning qolgan oila a'zolari ham hayotni sevib yashash imkoniyatlari ko'payadi. Ozoda opa, bugungi ishtirokingiz uchun, maslahatlaringiz uchun va ibratingiz uchun butun jamoamiz nomidan sizga minnatdorlik bildiramiz. Shuhratni iltimos. Men gapim rostida lekin. Shuhratni albatta. Ikkinchi uchun emas. Shuhratni iltimoslarni qabul qilganingiz uchun shaxsan o'zim ham benihoyat mamnunman. Chunki imkoniyat bor sizda maslahat olish va sizni ibratingizni o'zlashtirish imkoniyati bor. Va bugungi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Sizni tomosha qilib turgan ko'plab yaqinlaringiz bor, mijozlaringiz bor, opa singillarimiz bor. Ularga albatta bugun uchun sizdan eshitadigan gaplar juda ham foydali bo'ladi. O'zbegimni go'zal malikalari, siz har doim go'zalsiz, har doim. Men har doim aytaman, o'zbegimni go'zal, o'zbegimni ayollari eng go'zal ayollar deyman. Har doim go'zal bo'ling. Uning uchun sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kayfiyatingiz har doim yuqori bo'lsin. Uyingizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Faqat kiyim, libos yoshlar uchun emas. Qariyalar ham chiroyli kiyim kiyishga loyiq, arziydi. Birinchi o'rinda qariyalarni xursand qilib, ularni chiroyli kiyintirib yursangiz, sizlar o'zingizlar birinchidan xursand bo'lasizlar. Bu yoshlarga maslahatim. Salomat bo'ling. Bu hayotiy tajribasi katta va o'zini sevgan Ozodaxon Qodirovadan bugun uchun tavsiyalar edi. Ozoda opa, rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Rahmat taklif qilganingiz uchun rahmat. Oshma osmonga yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Va Oydin hayot live dasturiga qo'ygan ilk qadamingiz qutlug' bo'lsin, borak bo'lsin. Va rahmat. İki tomonlama foydali bo'ladi degan umiddamiz. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Demak, aziz teletomoshabinlar, mana bizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Dasturimizni albatta aytib o'tganimizdek, hafta avvali bugun dedik. Albatta, oldinda haftaning davomi bor. Mana shu haftamiz maroqli o'tishi har birimizning o'z qo'limizda. Shunday ekan, doimo bir-birimizga e'tiborli bo'laylik, bir-birimizni asraylik, avaylaylik. Xususan bugun o'zini yaxshi kunlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizga quvonchli kunlar qutlug' bo'lsin deymiz. Va boshlovchiligimdan unumli foydalangan holda qarshi bo'lishmasa, do'stimni yaqin doimo yonimda yaxshi kunimda ham, yomon kunimda ham turib bera oladigan ishonchli do'stimni Bekzod Samiyevni bugun tavallud kuni aynan efir orqali uni bugungi kun sanasi bilan chin yurakdan tabriklayman. Ilohim bolalariga bosh bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Aytganingiz kelsin va bugun o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni, muxlislarimizni ana shunday qaynoq bir tilaklar bilan tabriklab qo'yamiz. Akmal akaning xonadonlarida ham bugun bayram. Bir nabirangiz nima tug'ilgan kunlari bugun Akmal aka? Ertaga. Eng kichkinasini tug'ilgan kuni. Demak, kichkinadan 7 yoshdan 70 yoshga qadar bizni muxlislarimizni bugungi tavallud ayyomlari bilan muborakbod aytamiz. Ilohim yurtimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Osmonimiz har kuni musaffo bo'lsinki, bizning qalblarimizga bayramlar, to'ylar va Oydin hayot live dasturi kabi foydali dasturlar sig'sin. Bu siz sevgan va sizni sevgan Oydin hayot live dasturi. Sog'lik omonlikda ko'rishguncha, o'zingizni asrang. Rahmat.